Bugungi qisqagina videoyim tokdan o'zimizni asrashimiz haqida, tokdan saqlanish haqida. Mana bir naqlda eshitgansiz, eskidan bir naql bor. O'zingni ehtiyot qilsang, men seni ehtiyot qilaman degan gap bor. Mana kuzatib turasizlar, har xil sulchaynislar bor. Bu menda bo'lmaydi, meni tok urmaydi, ya'ni menga hech narsa bo'lmaydi, baxtsiz hodisa bo'lmaydi deb hech kim ayta olmaydi. Shunday ekan, inson avvalo o'zini asrash kerak. Shunday ekan, bugungi roligimda aynan bu qurilma, ya'ni tokdan himoya qurilmasi haqida gapiraman. Bu qurilma har bir xonadonda bo'lishi kerak deb o'ylayman. Chunki ustoz sifatida har bir xonadonda bo'lishi kerak deyapman-ku. Hech kim o'zini kafolat qila olmaydi. Shunday ekan, albatta bu qurilma haqida sizga batafsilroq tushuntiraman. To'g'ri, ijtimoiy tarmoqda kuzatdim, o'zbek elektrik ustalari bu haqida juda ham ko'p chiqishlar qilgan. Men xursand bo'ldim ko'rib. Lekin men ham o'zimda uslubimda, ya'ni hammani o'zini tushuntirib berish uslubi bor. O'zimning uslubimda tushuntirib bermoqchiman. Bu nima o'zi? Buni qancha odamlarga tarqatsak, odamlarga bu ma'lumotni bersak, shuncha foydasi bor xalqimizga. Shunday ekan, bu roligim uzo qurilmasi haqida bo'ladi. Bu nima o'zi? Mana ko'rasiz, ilgarigi paytda ko'plar biladi, zazemleniya degan narsa bo'ladi, ya'ni zazemleniya, yerlatish o'zbekchasiga. Bu mabodo siz bitoviy texnika ishlatgan paytingizda, xonadonlik yoki kir mashina ishlatgan paytingizda bir sulchaynis bo'lib va o'sha bir narsa bo'lib korpusga tok tegib qolsa, siz borib foydalanayotgan paytingizda siz tok urishi bor. Siz inson nobud bo'lishi mumkin. Shunday ekan, ilgari zazemleniya bor. Hozir ko'proq odamlar zazemleniyaga e'tibor berishmayapti. Bu tushunmaslikdanmi, bilmayman nimadan. Hozir kunda uzo degan qurilma bor. Bu shitga o'rnatiladi, shitda turadi. Bu nima o'zi? Bu siz o'sha men aytgan bahs hodisa, deylik, sizni yaqinlaringiz, farzandlaringiz, nevaralaringiz umuman bilmasdan yosh bolalar miq tiqishi mumkin, boshqa qilishi mumkin razvedkalarga. Bu xuddi shu narsani himoya qila oladi. Ya'ni asliy oladi. Bu qurilma shunday narsaki, mana qurilish do'koniga borsangiz, qurilish do'konida arzimagan pul turadi. Ya'ni siz yaqinlaringiz jabr tortishni istamaysiz. Bu ularni azor chekishi u pulga teglab bo'lmaydi. Shunday ekan, buni albatta har bir xonadonga qo'yilishi kerak va buni har bir xonadon ko'p odamlar bilish kerak. Kerak bo'lsa, ko'plar ko'rsatyapman, aksar odamlar bilmaydi. Uzo qurilmasi borligini. Buni ham turlari ko'p. Deylik, bozorga borsangiz, elektromexanika deymiz, elektronikasi deymiz, buni ham turlari ko'p. Keyin bunga o'xshash dif avtomat deymiz. Juda ham ko'p buni. Lekin avvalo inson o'zini asrash uchun albatta uzo qo'yilishi kerak. Hit oldiga qo'yilishi kerak. Ayniqsa mana vannada ko'ryapsiz, vannada arslon qo'yishyapti. Ko'p joylarda vannasiga arslon qo'yishadi. Bu o'ta xavfli. Ayniqsa suv orqali tok o'tishi bu to'g'ridan to'g'ri insonni nobud qiladi. Buni qulog'ingizga chalinyapti, eshitasiz, eshitib turibsiz, lekin e'tibor bermaymiz. Bizda bu narsa takrorlanmaydi. Bizda bunday narsa bo'lmaydi bas holat deb o'ylaymiz. Yo'q, unday emas. Avvalo o'zingizni asrang. Buni albatta qurilish do'koniga borib, uzo nima ekanligi, uzoni qo'yish kerakligi haqida mendan tashqari ham yana bir izlanib ko'ring. Buni qo'yilishi kerak. O'zingizda, yaqinlarda albatta asrashingiz kerak. Deylik, siz aytishingiz mumkin, odam aytishi mumkin, oddiy avtomatlar bor-ku. Oddiy avtomat qo'yganmiz-ku deyishingiz mumkin. Oddiy avtomatlar insonni himoya qilmaydi. Ya'ni oddiy avtomat insonni himoya qila olmaydi. Bu mabodo bir sulchaynis bo'lib, kuchlanish yuqori bo'lgan paytda bu tashlab beradi. Avtomatning vazifasi tokni uzib berish. Lekin odamni tok urgan paytda, tok unaqa qilgan paytda bu uni sezmaydi. Bu shunday narsaki 0 soniya narsa juda ham qisqa soniyada tashlab beradi. Ichida shunaqa bir qanaqa borki, deylik, sizga tushuntiraman. Bu doim kuzatib turadi. Masalan, deylik, uyimizga bir masalan 5 amper kirib keldi. Kir mashinangiz 5 amperda ishlayapti, to'g'rimi? 5 amper kirib kelgan paytda 5 amper chiqish kerak. Bu o'shani kuzatadi. Ozgina tok qayoqqadir qochdimi? Deylik, 5 amper kirdimi, 5 amper chiqish kerak. Tok qayoqqadir ozgina qochdimi, juda ham kam darajada qochdimi, bu sezadi shuni va avtomatik tez uzadi. Sezmay ham qolasiz uzganini. Keyin buni ham nominali bor, nominal. Ya'ni hammom uchun qo'yilishga, addini qo'yilish kerak aslida. Lekin bittasiz o'rtacha xonadon bo'ladigan bo'lsa, bitta kattarog'ini olsangiz ham bo'ladi. Ya'ni amper kattarog'ini olsangiz ham bo'ladi o'rtacha xonadon. Lekin ko'plar ko'rsatamiz, ko'p elektriklarimiz yaxshi biladi. Kerak bo'lsa 2 ta, 3 talar ham qo'yadi buni. Vanna xonasiga kerak bo'lsa addini vanna xonasini alohida qilish mumkin. Chunki vannada doim suv bo'lganligi uchun, vannangizda razvedka bo'lishi mumkin. Suv bo'lganligi uchun albatta buni 10 milliamper deymiz. Mana oddiy kuxnya, boshqa joylaringizga, boshqa xonadonga 30 milliamperlikni olasiz. Lekin
aynan vannaga 10 mA ya'ni o'ta suv bor. Shuning uchun bu yerga отдельно qo'yganingiz ma'qul. Endi sizda savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Ikki xili bor deb aytdim, ya'ni elektromexanikasi bor. Oddiy elektronikasi bor. Oddiy elektronikasi bu xalqaro turgan oddiy elektronikasi tok bor bo'lgan paytda ishlaydi. Ya'ni tok bor, shu bilan ishlab turadi. Ichida mikrosxema bor. Kichik bo'lsa ham mikrosxema bor. O'sha mikrosxema tok orqali ishlaydi. Elektronikasi esa u o'ziga ham отдельно ishlay oladi. Ya'ni qaysi ma'noda? Uni masalan bozorga borganda so'raysiz. Balki do'konchilar ham ko'pchilik ham do'konchilar ham bilmaydi buni. Qiziqing kelsa agar savol bo'lsa men aytaman qanday tanlash kerakligi haqida ham tanlash. Ya'ni elektromexanika uzvlar ozgina qimmatroq. 20 ming 30 ming so'mlik, masalan 100 ming so'm bo'ladigan bo'lsa 20 ming 30 ming so'mlik bu ozgina qimmatroq bo'ladi elektromexanikasi. Elektromexanikasi bundan ham ko'ra sezgirroq. Aslida bu yomon demayman, bu ham standart bo'yicha chiqariladi, dunyo tajribasida bor. Yomon demayman, lekin elektromexanikasi bundan ko'ra aqlliroq deb o'ylayman. Men o'zim usta sifatida bunaqa fikrim. Lekin agar sizga tanlash kerak bo'ladigan bo'lsa, men batafsilroq tushuntirgan bundan 1 yil oldin endi bu video o'sha YouTube kanal ochgan paytimda, birinchi ochganimda shu uzuv haqida gapirganman ekan. Unda batafsilroq tushuntirganman. Agar qiziqsalaring qanday tanlash kerakligi haqida o'sha videoyimda bor. 1 yil oldingi videoyimda bor. Keyingi safar diff avtomatlari haqida ham gapiraman. Ya'ni uni ham turlari ko'pda buni ham. Bu qulayliklar biz uchun chiqyapti, insonlar uchun xizmat qilish uchun chiqyapti. Buni albatta bilishimiz kerak. Qancha tarqatsak, ya'ni elektriklardan so'rayman. Jamiyatimiz ko'p odamlar bilmaydi. Deylik, 10dan 1% odam bilishi mumkin, lekin 9% odam bilmaydi buni. Uzoq qurilmasi haqida. Shunday ekan, elektriklardan so'raymanki, doim chiqib odamlarga bildirishimiz kerak. Shunday qurilma haqida bu biz uchun xizmat qiladi. Agar bu video ham agar foydali bo'lgan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, albatta like va podpiska bosing. Savollar tug'ilgan bo'lsa, albatta kommentariyaga yozing. O'zingizni asrang, yaqinlarni ehtiyot qiling. Rahmat.